degan. Assalomu alaykum shefim, nima gap? Men aytgan 1000 ta ko'chat keldimi? Bugun 2 tasini olib keldik. Ertaga albatta 4000 tasini ham olib kelamiz. Ertaga qarochcha 4000 tani olib kelmay qo'ya qol. Kim sana o'tiribdi? Sizniki ma'qul. Assalomu alaykum. Qandaysiz boshliq? Sizlarga ishlar bo'lyaptimi? Ko'chatlar kelyapti. 5000 tani, 4000 tasi yo'qib qopti. Bir-birimiz uchun deydigan umiddaman. Assalomu alaykum doktor, mumkinmi? Keling, keling, o'tiring. Doktor, meni ahvolim juda ham yomon. Meni davolamasangiz bo'lmaydi. Mana bu pulni oling. Yaxshi kunlaringizga ishlatasiz, doktor. Pulingizni olib qo'ying, bu yer unaqa joy emas. Mana ahvolim yaxshi emas. Men o'zimni juda ham yomon his qilyapman. Bo'g'ilib ketyapman. Iltimos, o'tirib oling. Sizning natijalaringiz yaxshi emas. Siz umringiz davomida juda ham ko'p sigaret chekkansiz. Bu o'pkangizni chirishiga sabab bo'lgan. Ustiga ustak siz yashaydigan hududda daraxtlar va yashil o'simliklar juda ham kam. Hammasi Allohdan. O'rta, 1 minutga kelgin. Assalomu alaykum shefim, nima gap? Ha, men bugun 1000 ta ko'chat keldi, to'g'rimi? Ha, demak ertaga 4000 tani ham olib kelgin, xo'p? Juda ham xursand bo'lmiz, shefim. Bugun olib kelamizda.